Hürmetli vatandaşlarımız başta haberimiz leksiyana başlaştım. Bunun vaziyet doğrusu böyle işkiğiz gap qilgan edik. Şunun münasebeti kaldı mındaq bir mavzu astidagi xabarga diqqatingizni ag'darishingizni umid qilamiz. Bu mavzu mındaq. Prezident Trump'ның arka-arkadan siyaset o'ttirib qo'yishi sababli Yang Jiechining Amerikani ziyorat qilishi mag'lub bo'ldi. Mavzulu xabar 2 ayning 6-kuni Dovitor e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlarida yangi saylangan prezident Trump'ning rasmiy vazifaga o'tirganiga 2 haftadan oshdi. Aralıqda 10 neçə dövlət rəhbərləri bilan nəhayət telefon söhbət elib bardı. Başda bir qatam aytdıq, bu yerdən qayta təkrarlandı, keçirin. Lekin Jungo taşlab qoyuldu. Oxşaşlı bir vaqtda prezident Trump'ның xilma-xil fəaliyyətləri Jungo'nun bir nəfər yuqori dərəcəlik əməldarının Amerikani ziyorat qilishini məğlub qildi. Yang Jiechi Dövlət Sovetinin əzası, yəni Jungo'da Dövlət Məhkəməsinin əzası butunlay tashqi ishlar, tashqi munosabatlarga mas'ul. Shundaqla Yang Jiechi apandi davlat mahkamasida Tibet masalasi, Tayvan masalasi, Xinjiang masalasi, ishki Mong'ol masalasi deydigan shunda osonliq millatlar rayoni masalasiga mas'ul. Ya'ni xalqarada shu to'g'rida so'zlaydigan odam. New York vaqt gezi 2 ayning 7-kuni xabar e'lon qilib mundaq ko'rsatdi. Jungo'ning tashqi ishlar ministrligi 2 ayning 3-kuni mundaq bildirdi. Jungo'ning diplomatiyaga mas'ul yuqori darajalik amaldori Yang Jiechi Amerika Qo'shma Shtatlarining prezident Trump'ning davlat bexatarligi yordamchisi Michel Flynn bilan juma kuni telefonda ko'rishdi. Shu vaqtda Amerika Qo'shma Shtatlari davlat mudofaasi ministri James Mattis Tokioda ziyoratda bo'lib o'tdi. Nima deydi? Demak, bu yerda hozir Yang Jiechi bilan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining Trump'ning davlat ishlar bexatarligi bo'yicha yordamchisi Michel Flynn bilan juma kuni telefonda so'zlashdi. Shu vaqtning o'zida Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat mudofaa ministri James Mattis Tokioda ziyoratda bo'lib o'tdi. Jungo tashqi ishlar ministri bu qatim telefonni avval Amerika badiy deb ko'rsatdi. Go'yo prezident Trump bilan Jungoning raisi Xi Jinping o'rtasida telefon aloqasi o'rnatishga tayyorlik qilgandek bir ish bo'ldi. Jungo tashqi ishlar ministrligi bu qatim telefonda so'zlashdan xushal bo'ldi. Prezidentning davlat bexatarligi bo'yicha yordamchisi Michel Flynn mundaq ko'rsatdi. Amerika kuchlik, Amerika Jungo munosabatini taraqqiy qildirdi. Sezgör masalalarni muvofiq bir taraf qildi. Ya'ni Amerika kuchlik Amerika Jungo munosabatini taraqqiy qildi. Shundaqla ikkinchi jumla sezgör masalalarni muvofiq bir taraf qildi. Yang Jiechi mundaq ta'kidladi. Ikki davlat nihoyat keng o'rtaq manfaat va hamkorlikdan iborat yoshirin kuchga ega. O'tkinchi hukumat mezgilida prezident Amerika Qo'shma Shtatlarining prezident Trump nurg'un masalalarda Jungoni tanqid qildi. Lekin bu vazifaga o'tirgan shikayatchi degudak Jungo degan gapni eg'izga olmadi. Gerçi prezident Trump ko'plagan davlat rahbarlari bilan telefon suhbati ilib borgan. Buning bir qancha qatimligi miltiq dorisi hidi qo'yuq bo'lsa-mu, bir qancha qatimligida miltiq dorisi hidi qo'yuq bo'lsa-mu, lekin hozirgacha rais Xi Jinping bilan telefon aloqasi qilib boqmadi. Beijingda diplomatlar Washingtonda savdo tijorat sohasiga shundaq faraz qilishdi. Bu ikki davlat rahbari kelgusi bir necha kun ichida cho'qim telefonda so'zlashdi. Demak, hozir savdo sanoat sohasiga qanday faraz qildi? Bu ikki davlat rahbari Jungoning rais Xi Jinping Amerika Qo'shma Shtatlarining prezident Trump yaqinda telefonda so'zlashdi deyishibdi. New York vaqt gazeti mundaq ko'rsatdi. Yang Jiechi bilan prezidentning davlat bexatarligi bo'yicha yordamchisi Michel Flynn prezident saylamidan bir oy o'tgandan keyin New Yorkda ko'rishgan edi. Jungoning diplomati Yang Jiechi tarafdan aytganda u qatimqi uchrashuv mag'lubiyat bilan oxirlashgan. Demak, hamisha g'alaba qilavermaydi ekanda Jungo deganda vatandashim. 2 kundan keyin o'tgan yil 12 ayning 10-kuni prezident Trump bir Jungo siyosiy muqaddas, cheqilg'i bo'lmaydigan siyosat emas.
degende Jungo hükümeti çoğuçup ketdi. Bir Jungo siyasetiga asoslanganda Amerika Tayvanni emas, Jungo Xalq Cumhuriyetini itiraf qilish kerak. Bu Jungoning nazaridagi gap. Men bilmaymanki biz nemishqa, men bilamanki biz nemishqa bir Jungo siyosatiga chirmilib qolamiz. Men bilmayyotamanki biz nemishqa bir Jungo siyosatiga chirmilib qolamiz. Soda meselesi ve başka meseleler bo'yicha suhbatlashib, kelishim hosil qilmaydi ekanmiz. Nemishqa bir Jungo siyosatiga chirmilib qolamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump mushundaq xususda so'zlagan edi ayni chaqda. Shu chaqda Yangjechi tong qatib turib qoldi. Chunki bu ish film bilan ko'rish bo'lgandan keyin yuz bergan. Ya'ni misol aytsak, Yangjechi Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidentining davlat bexatarlik bo'yicha yordamchisi Mitchell film bilan ko'rishga vaqti 12 ayning 8-kuniga to'g'ri kelsa, o'tgan yilgi 10-kunida, 12 ayning 10-kunida prezident Trump yuqorida so'zlarni qildi. O'tkinchi huquqlarda va rasmiy vazifaga o'tirgandan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump Tayvan masalasi Jungoning siyosat tagligiga xaris e'lon qildi. 2016 yil 12 ayning 2-kuni prezident Trump Amerikaning bir necha 10 yillik siyosiy odatini buzib tashlab, Tayvanning prezidenti Tsai Ing-wen bilan telefonda suhbatlashdi. 1979-yili Tayvan bilan diplomatik munosabatni uzgandan keyin bu so'zlashish navbatdagi Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining tunji qatam Tayvan rahbarlari bilan telefon aloqasi qilganligidir. Jungoliklar bundan norozi bo'ldi. Prezident Twitterga maqol yozib, mundaq ko'rsatdi. Prezident Trump Twitterga maqol yozib, mundaq ko'rsatdi. Nima gap endi? Amerika Tayvanga bir necha milliard dollarlik harbiy qurol yarog' sotib bersa bo'ladi ekan, hech kimning gapi yo'q ekan. Men telefonda so'zlasam bo'lmamdi ekan. Prezident yani shu Twitterga xat yozib, mundaq ko'rsatdi. Jungo xalq pulini pahollashtirdi. Janubiy dengizda harbiy aslahalar qurilishi bilan shug'ullandi. Bizdan, ya'ni Amerikadan so'rab beqibdimi? Prezident Trumpning bir qator faoliyatlaridan Jungo norozi bo'ldi. Jungo bo'lsa Amerikaning aloqador taraflari bilan qattiq pozitsiyada turib so'zlashdi. 2017 yil 1-ayning 13-kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump Wall ko'chasi muxbirining ziyoratini qabul qilganda mundaq ko'rsatdi. Barliq narsalar suhbatlashish ichida turibdi. Jumladan bir Jungo masalasimi shuning ichida. Demak, Jungo'li so'zlashadigan nurg'un masalalar borkan, barliq masalalar suhbatlashish ichida turibdi. Jumladan bir Jungo siyosatimi shuning ichida. O'xshashla 12 ayning 11-kuni o'tgan yili Fox News televiziyasi muxbirining ziyoratini qabul qilganda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump Tayvan masalasi Jungoning siyosat tagligiga xaris e'lon qildi. Bir Jungo siyosatidan gumonlanib, Amerika nima uchun bir Jungo siyosatiga chirmilib qoladi ekan deb ko'rsatdi. Prezident Trump yana mundaq ko'rsatdi. Men bir Jungo siyosatini butunlay tushunaman. Savdo va boshqa masalalarda kelishim hosil qilmaydi ekanmiz. Undaqda biz nima uchun bir Jungo siyosatiga chirmilib qolamiz? Ziyorat jarayonida prezident Trump Jungoning privat siyosatini tanqid qildi. Xalq puli, Jungo dengiz masalasi, Janubiy dengiz masalasi va Chavshan masalasini Jungo munosabatiga qilib etdi. Demak, biz boshda bir eslab o'tdik. Prezident Trumpning, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezident Trumpning Jungo qaratilgan siyosatlarini boshda eslab o'tdik. Demak, bu siyosatlar oldimizga bir oylar ichida so'zlanib bo'lingan, ishlanib bo'lingan, shu vaqt o'tirg'i chiqib bo'lgan, lekin hozir prezident Trump yana bir qatim bir Jungo siyosati to'g'risida nima deyish mumkin yoki qanday siyosat belgilashi mumkin? Bu savol nihoyatda ig'ir vazn bilan hozirgacha bizdan emas, sizdan emas, butun dunyo ko'z tikib turayotgan muqaddas bir savol. Chunki bu savol, ya'ni bir Jungo siyosati to'g'risida prezident Trump yana nimalarni, yana nima siyosatni belgilaydi degan savol. Bu katta savol.
kishilarning umidi bog'lanib turgan savol, shundaqla jahonda, dunyoda va Osiyo Tinch okeani rayonida nima o'zgarish hosil bo'lar deb turayotgan kishilarning engida hozir bo'lib turgan savol. Hozirgacha Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump bu to'g'rida bir narsa demadi. Lekin boshda biz bir qator masalalarni eslab o'tdik.